Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani hududida turli yillarda bedarak yo'qolgan 3 bola o'g'irlab ketilib, bir shaxs tomonidan bo'g'ib o'ldirilgani aniqlandi. Bu haqda Kunuzning vaziyatdan xabardor ishonchli manbasi ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, tumandagi uylardan birida 2010-2014-2017 yillarda yo'qolgan 3 bolaning jasadlari aniqlandi. Bu bolalar shu Oqqo'rg'on tumanida yashovchi fuqaro tomonidan bo'g'ib o'ldirilgan va jasadlari hovliga ko'mib qo'yilgan. Huquq-tartibot organlari xodimlari 6-yanvar kuni uyda tintuv o'tkazishgan. Uydan jasadlar qazib olingan, gumondor esa ushlangan. Manbaning aytishicha, ushbu shaxsda ruhiy o'zgarish holati qayd etilgan. Ushbu shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi bo'yicha ish ochilgan. Bu modda bo'yicha aybdor deb topilgan jinoyatchiga 15 yildan 25 yilgacha ozodlikdan mahrum etish yoki umrbod ozodlikdan mahrum etish jazosi qo'llanishi belgilangan. Ayni vaqtda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi xodimlari tomonidan tergov ishlari olib borilmoqda.